O'ylab qarasam bor, ani hayotimdagi esda qolarli damlar san bilan o'tgan ekan. Ko'pisiga, ha, ko'piga guvoh bo'lgan ekansan o'zing. И san sabab bo'lgansan baribir ko'p narsalarga. Esingdami, anaqalarga ham o'zing olib borgansan birinchi. Ularga ham o'zing olib borgan. Birinchi martasi esingdan xapasiga to'g'ri kelgan. Voy, bilan unga ham o'zing tortgansan PUBG'ga, pul tiqishni o'zing o'rgatgansan. Streamlar maza qilib o'ynadi. Ha. И XP'ni ham sanga qiziqib o'rganganman, bilasanmi? Yutuqli ko'p bo'lgan deb, yutuqli ko'p bo'lgan deb maqtanarding, sanga qiziqib o'rganganman. Kechasi mashinalar yo'q payti ko'chaga chiqib bosishganlarimizchi 10 million shtraf, 10 million to'lab olganmiz. Voy, san qichitgansan o'shanda, давай bosamiz u yoq bu yoq kechikmay. Ha, бля, bundoq o'ylab qarasam, бля, hayotimdagi eng kerak emas odam san ekansan-da. Zarar kunanda bola ekansan. O, бля, да problemalar sanda bo'lgan ekan. Ham man o'rgatgan. Variantga telefonni sochlarni ham o'zi o'rgatgansan, бля. Tanishim bor, variantga u yoq bu yoq qarzga ham tiqqansan ekansan, deb, бля. Yo'qmi, sotasan. Kreditga olib bergan narsalaring esingdami, бля? Haligacha to'lolmay yuraman. Hayotimdan chiqib ket, пошёл.